O aka ukalar. Intervyu bergan tayinlanib turinglar. Ya. Abdumahtanlar xudo xolasa Surxondaryodamiz mana akalar. Birami deb qo'yinglar endi. Rahmat aka. Surxondaryodamiz mana xudo xolasa tandirimiz bitdi. Tepasiga loy g'isht bosdik, tandirimiz bitdi akalar. Mana shu akalarimiz nonni yopishadi xudo xolasa akalar. Ichini olib qo'yamiz. Gazimiz yonyapti akalar mana. Xudo xolasa tandirimiz bitta ko'yamiz. Vatan o'zingiz bir nima debang?